Bugun birinchi chiqishingiz, ikki xona birinchi etaj. Yaqinda remont tugadi, 10 kun. Yer remont, hamma sharoitlar bor. Hamma narsasi yangi. Mebel texnikasi bor, xalaqit konsert stiralka. Hamma narsa. 9 palli krovat, shkaf. Hamma narsa. Duxovka nimalargacha bor ana, mini pech, mikrovolnovkalargacha. Garaj bor. Yoyadigan, dazmol qiladiganlargacha bor. Uchuk, zo'r. Hamma narsa. Faqat dazmol yo'q, dazmol alaymi. Oila yoki 5 ta qiz, $500. Qo'yliq yaqin. Hayot qo'li birinchi massiv. Hayot orqasi. Mana g'ishli dom metro yonidagini aytyapsizmi? Yo'q, hayot to'yxonasining oldi taraf, bu taraf, bu taraf. Yaqin shunday 50 metr ko'rin. Mana govdan bilan hayotga qarab tursam, orqa. men orqa tarafni, kotelni tarafda bo'ladimi? Birinchi etaj, tashqarida ham joy bor. Хорошо. Tapchan, garaj, paraj. Zo'r. Bez makler, Uchxona qilingan, oshxona ham balkonga chiqqan 2.6 balkon, g'ishli don. Televizor ko'rib, televizorlar ham qo'yilgan, smart televizorlar, Wi-Fi. Zo'r. Oshxonaga ham, zalga ham qo'yilgan televizor. Ikkita televizorlar bor, konditsionerlar bor. Yangi televizor, konditsioner yangi, xolodilnik yangi, katta xolodilnik. Ijara shartnoma qilib berasiz? Qilib beraman. Временный propiska uni ham qilib berasiz. Zo'r. Qaranglar, 5 ta qiz yoki oila. Inastras bo'lsa ham qo'yaverasizmi? Qo'yaveradi. Qo'yliq birinchi massiv Mirabadsk rayon bo'ladi. Qo'yliqda Qo'yliq metrodan где-то piyoda yursanglar 20,5 soatlik yo'l, atak avtobus ham o'tadi yonidan. 81 ga o'tirsanglar, 15 ga o'tirsanglar avtobus Qo'yliq bozorga olib boradi yoki Qo'yliq metroga chiqib olsanglar bo'ladi. Mirabadsk rayon bu 2 xonali uy birinchi etajda joylashgan. Euro remont, egasining gapini eshitinglar, hamma mebel texnikasi bor, 2 talab televizorlari bor. Narxi $500. Bez makler. Mana bu nomerga telefon qilasizlar. 94 044 04 43. Mana shu joyni skrinshot qilib oling, o'zingiz o'qib olasiz. Omma qo'ysa esingizdan chiqmasin, tuzatishda davom etinglar. Sizlar bilan Makler Akmal.